Assalomu alaykum. Baxt baxtli mavzularga befarq bo'lmagan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum studiyamizning aziz mehmonlari va bizlarni teleekran orqali tomosha qilayotgan aziz muxlislar. Bugungi mavzuimiz onalar va qizlar haqida. Qizlar aynan jamiyatning ertasi avlod davomchisi hisoblanadi. Qizaloqlar otalarining mehribonlari hamda yoqimtoylaridir. Demak, bizning bugungi mavzuimiz esa qizi meni o'ziga dushman biladi deb tashvishlanayotgan onalarning bir xavotirlarini olib chiqishga biz harakat qilamiz. Bilasizmi, Madinaxon, men shu paytgacha o'ylardim, o'g'il bolalarni tarbiya qilish qiyin, ularni yetuk qilib tarbiyalash nihoyatda azobli deya bir o'ylardim, lekin qiz bolani ham tarbiyalash nihoyatda qiyin ekan, uning ham erkakliklariga, injiqliklariga chidash oson emas ekan nazarimda. Albatta, axir qiz bolaning ko'ngli guldek nozik bo'ladi, qolaversa uning qaysarliklari yigitlarnikidan aslo qolishmaydi. Keling, gapning indallosiga o'tamiz va audio murojaatni tinglab, keyin munozaralarga kirishamiz. Voy, men yana bir kichik narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Hozirgina jaranglab o'tgan musiqa qaysidir ma'noda O'zbekistonning qizlar haqidagi madhiyasiga aylanib ulgurgan, to'g'rimi, Nasirbek? Murojaatni eshitamiz, marhamat. Rahmat. Man sizlarga xat yollashimdan maqsad shu o'zimga kerakli bo'lgan o'sha maslahatni olishim uchun shu sizlarga murojaat qildim. Man bu muammo men bilan qizim o'rtasidagi muammo. Qizim 15 yoshda, u kichkinaligida uni otasi, ya'ni turmush o'rtog'im bilan ajrashganmiz biz. 2 yil oldi yaxshi inson bilan tanishib yana oila qurdim. Qizim onamda qo'ygan, chunki uni yoshi katta bo'lib qolgani uchun shuni ma'qul ko'rdik biz. Qizim juda o'zgarib qolgan. Shundan keyin telefon qilsam nimagadir olmaydi, uyga borsam men bilan deyarli gaplashmaydi. Menga voz kechdingiz deb meni ayblaydi har doim. Vaholanki bu uni foydasi uchun qilingani hech ham tushunmaydi. Pul bilan ta'minlab turaman, yeb bitishda muammo yo'q, lekin baribir nimadandir norozi u. Xo'jayinimga daje salom ham bermaydi. Ada deb chaqirgan desam, u mana odam emas dedi. Bu siyam telefonda bitta bola bilan gaplashayotganini sezib qoptilar. Shuni darrov menga aytdilar. Gaplashma, men unga tushuntirishga harakat qildim. Gaplashmagin. Hali sevgini tushunmaysan desam, aralashmay, sizga o'xshab 2 marta erga tegmayman, xavotir olmayin deydi menga. Nima qilishga ham hayronman. 1-2 marta urdim ham, telefonini olib qo'ydim ham. Ob qo'ysam o'zim o'ldiraman, dori ichaman deb qo'rqitishni boshladi. O'shanga sizlarga maslahat uchun murojaat qilishga majbur bo'ldim. Qanaqa yo'l tutsam bo'ladi? Shunga maslahatingizni bersangiz. Hozir bu onaga oson deb bo'lmaydi. Endigina o'zini hayoti iziga tushib turganda, mana hozir qizi bilan mana shunday muammolar bo'lyapti. Balki uning o'sha ikkinchi turmushga chiqqanligi qiz bolaga, qizga juda bir salbiy ta'sir qilgandir ruhiyatiga. Men nazarimda bu yerda rashk ham bor. Psixologimizmi deydi bu borada? Nima uchun mana shunday vaziyat yuzaga keldi? Hozir bu qizda o'tish davri hisoblanadi. O'tish davrida bolalarda o'zida uje ideal hayotimni yaratib bo'ldim degan tushuncha bo'ladi va qilayotgan xatti-harakatini hamma narsasini o'zida to'g'ri, bexato deb hisoblaydi. Va atrofidagilarni unga bo'lgan munosabatini faqatgina uni o'y-xayollari, uni xohishlari orqali amalga oshishini xohlaydi. Lekin bu yerda onalari turmushga chiqibdilar, go'yoki u qizga qarshi chiqqandek his qiladilar va bu narsani ular qabul qila olmaydilar. Demak, u erkakni ota sifatida qabul qilmaydi? Yo'q, qilmaydi. Agar qilish mumkin, qachonki u qizni xohishlari bilan yondoshgan holda sekinlik bilan shu narsaga ko'ndirish mumkin. Bu narsa talab orqali, sen shuni qilishing kerak, bo'ldi, sen bugundan boshlab shu otang, sen buni ota degin deb turib majburlagan holda bu narsaga
farzandni bo'yin singdirish olmaydi. Aksincha, sekinlik bilan tushuntirib, hayot qanaqaligini o'ziga u hayot yaratib olganda bo'ldi. Faqatgina mana o'rtoqlarini, tanishlarini, baxtli insonlarni, baxtli oilalarni ko'rib shunaqa bo'lish kerak degan oila shunaqa bo'lish kerak degan tushunchani o'ziga singdirib olgan, lekin hali hayotni balam pastda qattiq qoqilib qattiq turish kerak degan narsalarga hali ongli darajada o'zini fikrini bildira olmaydi. Balki o'sha qiz bola alohida buvisinikiga ketgani qizga ta'sir qilgandir, balki ayol o'zi bilan olib ketmagan. Ayol o'sha qizini birga olib ketmagani ta'sir qilgandir qizga. Hamma narsa ta'sir qiladi, chunki buni idealida oila bunaqa bo'lishi kerak emas. Oila o'sha o'zini otasiga, o'zini onasiga va farzandli oila bag'rida o'sishi kerak. Uni idealida oila deganda shu narsani ko'ra oladi. Bo'ldi, bu o'zini oilasidan chiqib, bu unsinki ketdim, bitta buni hayotida, buni oilasida xatolik ketdi. Buni idealizmi уже buzildi. Endi nima qilish kerak? Buni oqibatida ota-onaga bo'lgan nima deydi, mehri ham sinadi. Keyinchalik uni onasi ham, otasi ham unga to'g'ri yo'lda maslahat bersa ham, uni qabul qilmaslik vujudga keladi. Bundan buyog'iga nima qilish kerak? Albatta, afsuslik. Bu borada faqatgina ota-ona avval shu yangi turmush qurishdan oldin farzandlarini o'tkazib, hayot haqida tushuncha berish kerak. Kelajakda ularni nimalar kutyapti, o'zlarining majburiyatlarini, shu turmushni tanlashlari ham aynan shu farzandlar uchunligini tushuntirishlari kerak. Demak, bu onaning qilgan o'sha boshdan xatolik ketgan. Hatto bir ikki marta urdim, telefonlarni olib qo'ydim. Mana xatolik, mana shu urib turib o'qitirish bu juda ham noto'g'ri hisoblanadi. Har bitta insonning o'zini shaxsiyati bor. Kerak bo'lsa aytishadi-ku, o'sha itga ham yaxshi gapirib, boshini silab suyagini bersang, senga tegmaydi qutursa ham deyishadi. O'shanga o'xshab, insonning qalbiga ham ming u jinni bo'lsin, sog' bo'lsin, nima bo'lgan taqdirda ham insonning qalbi juda ham nozik hisoblanadi-da. I u katta bo'ladimi, kichkina bo'ladimi? 7 yoshdan o'sha 70 yoshgacha insonni yoshini, qalbini, g'ururini hurmat qilgan holda tushuntirish kerak har bitta vaziyatda. Ana o'shanda oqibatlari yomon vaziyatlarga olib kelmaydi. Rahmat kattakon. Endi esa men ularga qo'shilmoqchiman. Hozirgi 15 yosh o'smirlarga gap tushunsangiz tushunib o'tiradigan emasda, ularni o'zini fikri bor. Bu yerda ayol ona otaga kerak emas, bitta onaga suyanib qolgan bolani shunda tashaganda turmushga chiqib ketgan. Endi qarang, o'zi mehrga muhtoj, u qizni yarmi yo'q dedi deyarli. Yarim ona bilan o'shunga yashab oldiga olib, avvalambor so'rash kerak edi, masalan, qizim shunaqa bo'ldi, nima deysan? Hozirgi bola juda aqlli, shunaqa to'g'ri maslahatni berib qo'yadi. Aytardiki, ona derdi, mayli turmushga chiqing derdi, yoki yo'q, men qarshiman derdi. Bu bolasi bilan hisoblashmagan bu ayol. O'zini manfaatlarini, o'zini bu meni hayotim-ku, nima yo'lga qo'ya olmaymanmi deb bolani surib qo'yib, o'sha turmushga chiqib ketgan. Xo'p, endi bolani bir chekka surib qo'yibdi. Onaga ham kerak emas, otaga ham kerak emas. Bu uni qo'lda qolgan qizdan yana nima kutyapti? Bolalar bilan gaplashmasligi. Yana yana tarbiyali qiz bo'lib o'tirish kerakmi-da? A u qiz jahl ustida onadan alam olyapti-ku. Hozir bu onaga ko'rsatib qo'ymoqchi. Mana sen meni tashab ketganingga, mana endi seni jazolayman. Balki mehrni ko'chadan izlayotgandir. Albatta, albatta. Ayniqsa 15 yoshda o'sha qizlar aynan mana shunaqa 14-15 yosh o'tish davrida shunaqa bo'ladi. Endi bu birinchi xatoni yana davom ettirib, opamiz bolaga zo'ravonlik ko'rsatyaptilar, uryaptilar, to'g'ri yo'lga boshlamoqchilar. Avval o'zlarining xatolarini to'g'rilasinlar. Chunki bilasizmi nimaga? Haligi ona farzandi bilan hisoblashmagandan keyin bundan buyog'iga farzand ham ona bilan hisoblashmaydi. Onalarning eng birinchi xatoimiz bolalari bilan gaplashmasligimiz. Bolalarni tushunmasligimiz. Bola va bu bolaku deymiz, lekin u shaxsda, uni o'zini fikri bor. Kerak bo'lsa bizaga to'g'ri dakki ham berib qo'yadi, bizni to'g'ri yo'lga boshlab ham qo'yadi. Men aytmoqchimanki, bu ayol buni urib yoki nima qilgandan ko'ra unga mehr bersin. Mana yaqinda mana yetti dugonam turmushga chiqdi. 40 dan oshganda turmushga chiqdi. Lekin o'sha ota birinchi bo'lib onani ko'ynini olishdan bora o'sha voyaga yetgan 17 yashar qizi ko'ynini oldi. Sen maylimmi onangga uylansam deb u qizga sovg'alar berdi.
o'sha qizni ko'ynini olib turib keyin onaniga uylandida. Bu yerda ota ham bitta onaniga emas, o'sha o'gay ota ham o'sha yetim qizni ko'ynini olish kerak. U yetim baribir nima bo'lganda ham qo'yni o'ksik. Uni o'ziga xos haqiqatlari bor. Go'zali opa 17 yoshda bo'lgan ekan shu qizcha qanday qabul qildi shu? Hozir juda yaxshi. Mana ikkinchi marta turmushga chiqdi shu dugonam. Adam deb onadan ham ko'ra o'sha otaga shu qiz talpinadi. Shu qizi ko'ynini ola oldida hozir mana yaxshi yashashyapti. Yana bitta farzandli bo'lishmoqchi, onaga yordam beryapti, ishdan kelguncha ovqatlarini qilib qo'yadi deyapti. Demak, bu narsa yoshga bog'liq emas, to'g'rimi? Yoshga bog'liq emas, katta bo'lib qoldi deyshadi. Ha, albatta, o'sha kattalarni yondashuviga bog'liq. Bolani shaxs sifatida, katta odam sifatida ko'rib, unga mehr ko'rsatishiga, yoniga olishiga, "Kel, menga yordam bergin" deb uni gapiga quloq solsa, shuna menimcha yaxshi bo'lib ketishardi. Sizda ham fikrlar bormi, marhamat? Hozirgi kunda ko'p ajrashishlar bo'lyapti, ajrashuvlar va natijada bolalarini o'ylashmayapti-da, ota-onalar o'ylashmayapti. Bolada psixologik jarohatlar kuzatilyapti. Nimaga? Ota-ona ajrashdi, mana ona aytyaptilar, otadan ajrashdilar, lekin ikkita tomonni endi mehrini berishlari kerak edi. Otani ham, onani ham. Lekin bu ona yedirdim, ichirdim deb aytyaptilar, lekin ularga mehr, e'tibor, nazorat yo'qligida hisoblanadi. Mana urvonman deydilar, kechirasiz. Siz ursangiz, o'sha narsani nafrat qilib olasiz. Mehr bersangiz, mehr olasiz. Bekorga yetishmagan farzandingizni emas, o'zingizni tarbiyalang. Farzandingiz baribir o'zingizga o'xshagan bo'ladi. To'g'ri. Mehr berish kerak, e'tibor berish kerak, albatta. Marhamat. Bilasizmi, bugun ertalab soat 6 gacha uxlamadim. Sababi? Sababi qizim 11 yoshdan 11 yoshga kiryapti, o'smir yoshida. Oyog'im og'riyapti, bu yoq og'riyapti dedi, oldida o'tirib chiqdim. Bu 15 yoshli qiz har kuni qanaqa informatsiya oladi? Bilasizmi, ishdan kechqurun borganimizda farzandlarimiz gapiraverishadi, gapiraverishadi, biz ularni eshitishimiz kerak. Charchagan bo'lsak ham eshitib o'tiraveramiz. Bu onani bitta gapiga tushunmadim. Men farzandim uchun turmushga chiqdim. Kechirib qo'yibsiz, farzandingiz uchun turmushga chiqqan bo'lsangiz, nima uchun uni tashlab ketdingiz? Uni har kungi o'y-fikrlarini kim eshitadi? Uni o'ylayotgan umuman boshqa. Yaqinda noma'lum ayol maktubi degan asarni o'qigandim. Unda ham bilasizmi, xuddi shunaqa voqea sodir bo'lganda, ayol farzandidan so'ramasa turmushga chiqib ketgan. Qiz esa kimnidir sevib qolgan edi. O'sha payt onasiga ayta olmayotgan edi. Ko'chib ketishi natijasida uzoqlashadi o'sha yigitdan. U onani xabari ham yo'q, nima uchun bu qarshilik ko'rsatyapti, nima bo'lyapti, bilasizmi? Qalbiga hattoki mo'ralab qo'yishni ham bilmagan. Balki u qiz onasi bilan gaplashmoqchidir, sirlashmoqchidir, qanaqadir gaplari bordir. Endi o'zlaricha uryaptilar, boshqa qilyaptilar, aytyapman-ku. Oddiygina o'smir kichkinagina qizim uchun uni gaplarini eshitib, oyog'ini o'qalab chiqdim. U qizning qanaqa gaplari bor onasiga aytadigan. Bilasizmi? Undan ham kattaroq demoq. Qiz bolaning aurasiga psixologik olib qaraganda faqatgina ong ostiga ayol kishi, ona kira olar ekan. Ona kira olar ekan, misol uchun siz kasal bo'lib qolsangiz, onangiz sizni psixologik davolay olar ekan. Ota kira olmas ekan mana shu ong osti, demak, atrofingizga-da ona kira olar ekan, ona davolay olar ekan. U qayerda yuribdi? Bir erkakning orqasidan ketib, otasidan otasiz qolgan qizni keyin yigitlar bilan gaplashyapti, deyaptilar. Nima uchun qiz bola yigitlar bilan gaplashardi? Otadan mehr ko'rmagan qiz ko'chadagi erkakning shirin so'ziga boradi. Otadan sevgiga to'yinmagan qiz boshqa erkakning mehrini oladi. Bu tabiiy holat. Bu bo'ladigan jarayon. Bu uni kutishlari kerak edi bu jarayonni. Shuning uchun men bu ayolga umuman tushunmadim. Masalan aytganda, qiynaldim demasinlar. Shunday bo'lishi kerak edi. Bundan battar bo'lmasidan o'zlariga kelib, farzandlarini oldiga borib, bir inson, bir qop yong'oq emas, uni tashlab ketadigan, keyin uradigan. Bu inson. Mana shu insonni tushunib yetish kerak, qalbini eshitish kerak. Dialog qurilsa, meni nazarimda ko'pgina muammolarga yechim topiladi. Gaplashib bo'lish kerak. To'g'ri. Albatta. Aha. Endi Zokir aka sizga bir murojaat qilmoqchi edim, mana hozir qizlari qo'rqitayotgan ekanlar-da, hatto o'zimni o'ldiraman, suitsidgacha boraman deb. Siz bu vaziyatga qanday qaraysiz? Ko'pgina o'smirlar mana shu yoshda jizzaki bo'lib qolishadi va kattalarni qo'rqitib, o'zinikini o'tkazmoqchi bo'lishadi. Shunga munosabatingiz qanday? Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar.
juda ham chiroyli bahs bo'libdi hozir, maroqli suhbat. Bunaqa voqealar hayotda juda ko'p. Men o'zim juda ko'p ko'rganman. Mana yoshligimizda, maktab paytimizda ham ko'rganmiz. Bir qiz o'zidan o'zi bizani mana maktabimiz yonida Qorasuv daryosi o'tgan. Shu daryoga borib o'zimni tashlayman degan. Biz hayron bo'lganmiz. Nimaga tashlaysan desak, mana ona boshqaga turmushga chiqyapti. Biz endi yosh bolamiz, uni tushunmaymiz endi. Hali yetib kelmaydi masalan-da, biz yosh bolamiz. Hozir shu narsa hozirgi bahsdan kelib chiqib aytmoqchimanki, bu qiz bunaqa bo'lishiga onani o'zi sababchi. To'g'risi, hozir ko'p ayollarimiz, ayniqsa yoshlarimiz ajrashib kelib turib, o'zini hayotini chetga surib qo'yib turib, boshqa hayotni xohlayapti-da. Lekin uni farzandi chetda qolib ketgan holda qayerdagi bir qorong'u xonaga tushib qoladi. Qorong'u xonaga tushib qolgandan keyin o'zi nima qilishni bilmagandan haliga nima deydi? Hech kim gapga kirmaydi. Kirmay qolar ekan. Keyin shun bilan u onasi boshqa yo'l bilan ketadi, qizi boshqa yo'l bilan ketadi, oxiri bu bir-birini tushunmay qoladi. Ana o'sha narsa bu bolalarni o'smirlikkacha albatta yaxshilab tarbiyasini berish kerak. Iloji boricha ajrash kerak emas. Ayniqsa qiz bola agar otasiz qolsa, bu yaxshi emas. Xuddi mana shu gapni davomida bir savol bermoqchi edim. O'sha bola kichkinaligida bular ajrashib ketishgan-ku ona bola. Ota qayerga ketdi, yo'qolib qoldimi? Hozirgi holatda uni aybi yo'qmi? Qizning mana shu psixologik holatida. Ha, ana. Endi u ajrashdi. Demak, tashlab ketgan u qayoqqadir. Qani muloqot yo'qmi? Ajrashsa ham farzandidan xabar olib turish kerak edi-ku demoqchilar. Albatta, to'g'ri tushundim, to'g'ri tushundim. Lekin bu voqeaga ko'pincha hozirgi o'sha paytda ham, hozirgi paytda ham bir xil voqea bo'lib qolyapti. Sababi hozirgi o'sha qizlar ham turmushga chiqqan qizlar, masalan, ayollar ham deylik. Meni hayotimmi, men o'zim bilaman qanaqa yashashni deb turib, o'zini eriga, ya'ni turmush o'rtog'iga o'zinikini o'tkazishni xohlaydi. Bir xillari bor, shunaqalari bor. Oxiri erkak kishi nima qiladi? Men sharmanda bo'lish xohlamayman. Nima qilsang qil, seni hayotingmi? Ana, bolani u olayam, seni bo'yningda deb ketayotganlar juda ko'p. Onani bo'yniga o'tib ketadim shu gapdan keyin. Endi bu erkak kishini mensimagandan keyin ayol kishi hurmat qilmagandan keyin nima gunohi bor bu yerda, bilasizmi? Bu vaziyatdan chiqishga harakat shunchaki. Qasini olsin, nima uchun farzandini tashlab ko'p ko'rinma shunaqa narsadan? Bu erkaklarga ko'pgina erkaklarga xos xususiyat, u ayol turmushga chiqayotganda bola bilan kelmagandi, kechirasiz. U erkak bilan oila qurgandan so'ng bola dunyoga keldi. Ayolda alami bo'lsa, ayol yaxshi bo'lmasa bolada nima ayb? Men ko'pgina bilasiz, xuddiki bizni farzand onalarnikida u qarash kerak, kechqurun bo'lganda ham ona darsini qildirish kerak, hamma narsa bo'lsa onaga mas'uliyat yuklanadi. Yo'q, otani mas'uliyati katta bu yerda. Ajrashgandan so'ng ham uni moliyaviy alimenti zo'rg'a olishadi, bilasizmi? Berishmaydi. Mehr berish bu yoqda tursin, arzimaga 300-400 ming so'mni ham bolasiga berishmaydi. Hattoki o'sha shanba odiq kunlari kelib ko'rib ketadigan vaqtini kerakmas deydi. Chunki ayol yaxshi emas-da, bahona. Bu bola uniki emas go'yoki osmondan tushib qoldi. Mana shu yerda erkaklar birozgina mas'uliyatliroq. Shu erkak mana ona aybdor deyapmiz? Yo'q. Ota ham aybdor. Qani o'sha ota? Tashlab ketgan ota qayerda? Mana men olib ketaman seni. Men bilan yur qizim. Men senga o'sha mehrni beraman. Onang ketdimi? Mana hozir ona aybdor, ona o'zim ham shaq deb turgandim. Birdaniga miyamga kelib qoldi. Ota qani? Qayerga ketdi u? Kuchli jins vakili, o'zbek erkagi qayerda yuribdi? Farzandini ko'chaga tashlab. Hattoki bilmaydi, menimcha o'sha ota bilmagan bo'lsa ham kerak, onasi turmushga chiqib, bu bola buvisinikida qolib ketgani u bexabar ham bo'lsa kerak. Erzoxon, gapingizni bo'laman, yana bir narsa bordi, mana qarang, ayol ikkinchi bor turmush qurdi. Endi u shunaqa harakat qiladi shu qo'rg'onni asrashga, chunki agarda ikkinchi safar ham turmushi bo'lmasa, endi ayb 100% shu ayoli o'zida ekan, mana ikkinchi turmushi ham o'xshamadi deydi. U imkon qadar uni asrab avalishga harakat qiladi. Hattoki qizidan voz ham ketishi mumkin. Yo'q, voz ketishi demoqchi emasman. Ba'zilar aytadiki, "Men borib olay" deydi. Yaxshilab o'rnashib olay deydi, keyin farzandimni olib ketaman deydi. Ko'p mana o'zbek to'ylariga borganimizda mana shu farzandi bilan ajrashgan ona xola aytishadiki, birinchi borib o'zi joylashib olsin, keyin bolasini beramiz. O'sha ona ham o'zini bolasini o'ylaydi-da, nabirasini emas. Hamma o'zini bolasini o'ylaydi bu dunyoda. Bilasizmi? Shuning uchun men o'ylaymanki, bu yerda uzr,
aytmoqchi bo'lganim, o'sha ona birinchidan farzandni tashlab ketish kerak emas edi, o'rnashib olay. Bola endi buyimda, bu yerda turib turgan bola jonim. Hozir men bu yerda uyqurib kelay, keyin seni olib ketaman-a. Nima deb o'ylayapsan, nima qilyapsan, nima yeyapsan, nima ichyapsan? O'ylaring qanaqa, qayerdadir o'qimoqchimisan? Dugonalaring yangi kiyim kiygandir, balki men olib berarman. Oddiy mayda narsalardan tashkil topadi qiz bolaning hayoti. Shuning uchun aytmoqchiman, ota, bu yerda otani ham roli katta bo'lish kerak edi. Rahmat. Uzr bu fikrlaringiz. Siz aytdingiz, ikkinchi marta turmushga chiqqandan keyin men bitta yana bir ayolni, bitta oilani bilaman. Birinchi turmushda ajrashib kelgan, qizi bo'lgan, bu uyga tashab yana ikkinchi turmushga chiqqan. Ikkinchi turmushdan ham qiz ko'rgan, u hayot ham bo'lmadi, yana qaytib keldi. Qaytib keldi. Va o'sha alohida uy olib berishdi. Endi kech qizi bilan yashay qo'ya qolsin deb ikkita qiz bir-biriga dushman bo'lib o'sdi. Endi hali katta qiz haqiqatda onani kechira olmaydi. Bular aytganlarida necha marta dori ichdi, u qo'rqitgan bo'lsa bu hayotda haqiqatda qildi. Necha marta uydan qochib ketdi, ona borib tutib olib keladi, turmushga chiqmayman deb janjal qildi. Amallab qarindosh urug' uzatishdi. Mana hozir ham onani ko'rgani kelmaydi. Ona bola ikkalo salom alaykka boradi, lekin onaga umuman o'sha qizi mehri yo'q-da, katta qizi. Opa singillar ham bir-biriga mehri yo'q. Shunaqa bir-biri bilan janjallashardi. Hayron qolardik-da, bu opa singilmi yoki dushmanmi deb-da. O'sha ayol ikkinchi marta turmushga chiqib ketayotganda aniq ko'zi yetish kerak ekan-da, shu bilan baxtli bo'lamanmi deb-da. Bo'lmasa menimcha bu darajada hali nima deydi, tavakkal qilish kerak emas deb o'ylayman. Yuqorida gap chala qolib ketdi. Yuqoridagi kelgan mehmonlarimizda bir fikr bor ekan. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Qarshi fikrim bor. Biz sal yuzaki qarayapmiz-da, bu yerda ota-ona emas, ularning ota-onasi. Kattalar. Kattalar aybdor bo'lgan birinchi. Ular qandaydir bu mana bu qizimizga munosabat bo'lgandaqa, bu ota-onaga ham bo'lganda, ana o'sha ota-onalar bulardan maslahat qilmasdan ularni turmush qurdirgan. Ana ularni turmushi chiqmasdan mana bu qizimiz paydo bo'ldi-da, dunyoga keldi. Bu qizimiz ham baxtli bo'lib qoldi. Endi bu qizimiz yana yuzaki qarayapti-da, yana bitta oila buziladi. Zanjir davom etyapti. Aniq ketadi. Mana bu video zapisimizda hozir kelgan haligi murojaatni, haligi xatda bu ayolimiz aniq ajrashib ketadi. Yana ajrashadi. Chunki bizda bolalar qancha kichkina bo'lsa dedi, shuncha mehrni aniq ko'radi dedi. Kattalar faqat soxtani haqiqiysidan ajrata olmasa ekan. Bolalar soxtani aniq ajratib oladi. Mana bu 15 yoshda hali bu soxtani ajrata olmaydigan, ajrata oladigan vaqti. Ana bu yoqmayapti. Bu anonisi nimasi? Bu qabul qilmadi. Buni degustatori bor edi. Agar bu yaxshi boya aytdilar, mana mehrni olganda olib haligi nima qilgan, mehribonlik qilgan, ana undan keyin turmushga chiqqan baxtli bo'lib ketdi. Bu baxtli bo'la olmaydi bu ayol, chunki bolasini qabul qilmagan. Xo'p, tushunarli. Bu ayol hozir nima qilsin? Nima qilishni maslahat berasiz? Bu ayol qizini hurmatiga loyiq bo'lgan odam bilan yashash kerak. Olib ketish kerak, bu oldin mana aytganlardek topish kerak. Ana qancha kichkina bo'lsa bola, ana o'sha odamni ko'rsatsa begon odam, agar o'shanga talpinsa, o'sha bilan turmush qurish kerak. Hozir demak sizni ajrashishni taklif qilyapsizmi? Ajrashish taklif qilmayapman, yashamaslik kerak edi. Bu odam buni tashlab ketadi baribir. U odam agar bu ayolni chindakamiga sevganida qizni ham o'zi bilan olib ketgan bo'lardi. Qizini olgan bo'lardi, qizini ko'nglini topgan bo'lardi, boya aytdilar-ku. Ana o'shanaqa bo'lardi. Bu ayol hayoti yaxshi o'xshaydi. Ayollarimizda boshqacharoq fikr borga o'xshaydi, marhamat. Avvalambor. Hozir men mavzuim sal nimaroqqa chiqaman. Qiz ko'proq ajrimizda ko'p bo'lyapti-da. Bo'layotgan sababi kelaman, endi mahallada ishlayman xotin-qizlar bo'yicha. Qizlarimiz, mana kelinlarimiz ikkita, uchta bolasi bor, yoki bo'lmasam ikkita yoki bitta bolasi bor qizlarimiz, mana hozir ayollarimizga imkoniyat yaratib berib qo'ydilar davlatimiz. Ular boshqacha tushunyapti-da uni. Ular hozir to'g'risini aytsam, erlariga ham bo'ysunmay qo'yishgan. Mana uyda o'tiribman, ikkita bolam bilan o'tiribman deydi, er ishdan kelsa aytadiki, bolasi hali shovqin qilsa, bir meni ovqatlanib olay, biroz nima qilib turinglar desa, bolani urib ketadi kelinlar. Eriga jahl qilibdi, shunaqa bordi, oilalardan alamini boladan oladi. Eri gapiradi, xotin onasi, men ishdan keldim,
از گناه قتلان ولی کیم بالاگین مغلام از دست او کیلان عتیابت سوز اشته دیده همان کرب کلیز ما اید باله از ما آور بول قطرب من خواز امکانات لیارت بیاد من اشلش که یا بر آن ساخهگین مغلش که امکانات بیر میاد سوز من آیالر گه امکانات لبیر یابد دولت دم سوز من اید مش نکو آب قطرب سوز یا کم سام اولش وقتی که اجرش بکیسم اجرش که آیال گه بالر گه بالا پول بیر یابد یا که بسام ایال اجرش کن ایاللر که امکانات لبیر یابد من بیمالر یشالا مشو ایرم ن اجرش بکیسم اجرشم خیال نیاشن نده یخش بولاده من بو ایر کین خوش قواقی قرار بوترم هم یا که بسام بو نسوکشی نیشت بوترم هم میده مثال بولادی ایلا ده دوره کب حاضر من ازم محلم ده مثال دیمان ده ایلا ده شونو کور یاب من که شونو ایاللرمز حالی بیرلگن امکانات باشقه چه چونش واده ده davlatim menga yordam beryapti yo hamma tomonlama deb ko'proq ajrim shundan bo'lib ketyapti. Erkaklarimizni hurmat qilmay qo'yishyapti qiz kelinlarimizda. Menga imkoniyati bo'ldi bu erkakdan ajrashsam, menga bemalol ajrashganligim haqida ham bola puli beryapti, ham menga imkoniyat beryapti, menga yordam puli beryapti, moddiy yordam beryapti deb shunga ko'proq yoshlarimiz ishonib qolmay erkaklarni zo'r ayollarimiz yomon demoqchi emasman. Yoshlar ko'proq yoshlar shu yilgilda ayniqsa shunga e'tibor berib, ko'proq shunda ayb qizlarimizga sal nima qilyapman-da. Rahmat, rahmat uchun. Sizdan ham bir so'rasak, ona bilan qiz o'rtasida qanday bir munosabatlarni yaxshilash imkoni bor? Assalomu alaykum, avvalambor. Hozir eshitib, yuqoridagi fikrlarga qo'shilaman. Onada ayb. U qiz bolani urib, so'kib, tarbiyalab bo'lmaydi. Mehr berish kerak, o'shanda mehr qozonadi. Haqiqatan ikkinchi turmush qilibdi, ular ham haqli ayol baxtli bo'lishga-da. To'g'ri. Hech kim yolg'iz yashash kerak emas. Men baxt tilayman o'sha ayolga ham, lekin bu qizi mehrini qozonish kerak. Yaqinroq bo'lish kerak, o'rtoq bo'lish kerak. Bular aytgandek, o'shani maqsadini, o'yini nima xayollarda mana ko'chadagi gapga ishonish kerak emas. Balkim o'sha bola bilan rostdan gaplashyaptimi yoki bular aytmoqchi qasd-maqasd onasiga o'ch olish uchun qilyaptimi? Uni yaqindan sirlashganingizda bilasiz-da. Yaqinroq bo'lish kerak. Maslahatim shu. Ona qiziga mehr ko'rsatsin. Urib, so'kib emas, faqat yaxshi tarbiya qilib, keyin o'sha ikkinchi turmush o'rtoqlariga ham tushuntirishlari kerak. Qizni ko'ynini ko'proq olish kerak. Ko'proq ular birga bo'lish kerak. Sayohatga chiqishadimi yo birga o'tirishadimi bir joylarga borishadimi mehr ko'zda deydi. Ha, mehr ko'zda. Da qanaqadir o'sha qizi ko'ynini olish kerak ikkalalari. Shunda u o'z hayot yo'lini topib ketadi. Shunaqa fikrda. Ayol birinchi o'rinda hozir nima qilish kerak? Bizni balki ko'rib turgan bo'lishlari mumkin. Qizlardan kechirim so'rashlari kerak. Onalar o'z farzandlaridan kechirim so'rashni bilishlari kerak. Chunki bu ham insonda o'zimdan o'zim osmondan olib gapirmayapman. Shunday holatlar bo'lgan. Ona farzandidan kechirim so'raganda bola taltayib ketadi deyishadi. Lekin anglangan holda bu narsa sodir bo'lganda bola meni kechir. Men bilmapman. Misol uchun kechirim so'ralganda tushunadi. Shuning uchun birinchi o'rinda kechirim so'rab o'z farzandidan. So'ngra o'sha turmush o'rtoqlarga aytishlari kerak. Meni farzandimni qabul qilsangiz, men siz bilan turmushimni davom ettira olaman, deb shart qo'yish kerak edi avvalda. Agarda u erkak qarshilik qilgan bo'lsa, turmush qurish kerak emas bunaqa erkak bilan. Qarang, o'sha erkak ayolga uylanyapti, to'g'rimi? Uni farzandini hurmat qilmagan erkak shu ayolni hurmat qilgan bo'ladi deb hisoblaysizmi? Uni his tuyg'ularini, farzandiga bo'lgan muhabbatini hurmat qilmagan erkakdan nima kutish mumkin? Nima keragi bor unaqa erkakni? Unaqa erkakni nima keragi bor? Farzandini tashlab ketishga arzimaydi u erkak. Arziydigan erkakka, farzandini qabul qila oladigan erkakka turmushga chiqish kerak. Ya'ni bilan gapiga qo'shilaman. Ya'ni haqiqatda kechirim so'rash kerak ona. Ya'ni psixologik maslahatga kelishlari kerak. Mana hozirda yigit bilan gaplashyapti deylar, u bu qiz o'zi boshladi gaplash. Hech qachon 90% yigitlik yurgan qizini olmaydi. Olmagandan keyin natijada nima ro'y beradi? Ya'ni shunaqa voqealarni ham ko'rganman. Suicidal harakat, ya'ni o'zini o'ldirishga haqiqatda moyilligi kuchli qiz ekan, haqiqatda shu narsa ro'yobiga chiqadi. O'zi o'ylashni boshladi u. Ha. O'shaning uchun hozirda ona va bolani psixolog maslahatiga olib kelish kerak.
Mana siz yigitlarga boya gapingizda bo'ldi. Agar mabodo ota mehrini ko'rmagan qiz bo'lsa, u albatta ko'chadan, yigitlardan o'sha mehrini izlaydi. Qiz bolaga ota mehri qay darajada kerak va u qay darajada muhim? Ayni mana shu yoshda, balki kichkinaligidadir. Va sizlar ham yaqingacha kichkina qizchilar bo'lgansiz. O'sha paytda nimalarni o'ylagansiz umuman? Umuman qizlaringiz ham bor mana. Ularning o'sha fikr xayollari bilan ayni mana shu masalada qiziqamisiz? Asosan mana bizani uyimizda asosan onalik qizi bilan ko'proq muloqotda bo'lish kerak. O'rtoqday bo'lish kerak. Ota esa o'g'il bolalar bilan. Otani borligi nimasi muhim? Sal hayqib turadi otadan. Qiz. Onada sal qo'rquv yo'q, ozgina bo'lsa ham. Ona o'rtoqday bo'ladi. Bekorga yetishmagan, ya'ni 7 yoshgacha bolani podshohdek ko'rish kerak. 7 yoshdan 12 yoshgacha quldek ko'rish kerak. Ya'ni quldek degani bu chiroyli muomala bilan mehnatga, tarbiyaga o'rgatib. 12 yoshdan keyin do'stdek bo'lish kerak. Ota o'g'il bilan, qiz esa ona qiz bilan dugonadek bo'lish kerak. Ota va qiz munosabatlarida do'stlik kerak emas. Do'st bo'lish kerak, lekin baribir qizlar uyalib turadi otasidan. Otasi bilan qanaqadir muloqot. Endi yana bir fikr bordi. Mana hozir ota mehri haqida so'z ochildi. Ko'pgina oilalarda qizlar bir boshqacha yosh ko'rishadi otalar, to'g'rimi? Erkalanishadi, qizlarini boshqacha yosh ko'radi otalar va shuni hisobiga deylik vaziyat bo'ldi-da, onadaki beryapti qiziga, otasi esa uni yonini olayapti. Qanday bo'ladi bunda? Xuddi shunaqa menda bo'lgan. Men o'zim erkak qiz bo'lganman, 4-chi qiz bo'lganman. Men onamdan ham ko'ra otamga ko'proq fikrlashardim, yaxshi ko'rardim. Onam urib turardilar-da. Uni qilmagin, buni bormaysan, o'tga bu yoqqa bormaysan. Menga taqiq ko'p onam qo'yardilar. Shunda sekingina odam yo'llariga bor, ona qizim nima kerak? Ona qizim nech pul kerak? Nima yegin kelyapti? Shu turmushga chiqqanimdan keyin ham o'sha intikib ota uyiga kelganimda onamdan ko'ra otam yaxshi kutib olardilar. Nima qo'yning tisa haligacha men o'sha onamni ham yaxshi ko'raman, lekin odamga mehrim bo'lakchada. Otangizni erkak qizlari ekan, chunki o'sha boshidan menga aytgan, "Sen buvingga o'xshaysan, shu odamni onalariga o'xshaysan." Balki onamga o'xshaydi deb ular ko'proq yaxshi ko'rgan bo'lsalar kerak. Men bilmayman, lekin 4 ta qizmiz. Lekin men aytmoqchimanki, ko'proq odam bilan do'st bo'lganman, onamdan ham ko'ra. Rahmat. Sizda ham shunday bo'lgan. Men bizda ham 4 ta qizmiz. Men so'nggi, oxirgi qizman, kenja toyman. Otam bilan haligacha juda ham yaqinmiz. Bilasizmi? Menga otam aytadilar, "Qizim, boshingni baland ko'tarib yur. Sen meni o'g'il farzand bo'lmagani uchun qandaydir ma'noda menga o'g'il boladek munosabatda bo'ladilar. Hozir ham jiddiy gaplarni men bilan hech kim bilmasin. Kel, sen bilan gaplashib oladigan gaplarimiz bor." dedilar. Hozir otam, Xudoga shukr, 70 dan oshganlar, umrlari uzoq bo'lsin. Bilasizmi, otani o'rni juda ham katta. Biz hayiqib turmaganmiz, to'g'ri? Ko'z qarashlaridan, misol uchun suv ich kelganda ham bu yigit yoqibdimi degan so'zni bizni oilamizda otani oldida aytish mumkin emas edi. Hozir ham shunaqa uyat, odob degan narsalar bor. Lekin bilasizmi, 4 ta qizni oliy ma'lumotli qilganlar meni otam, "O'qi, nima sharoit kerak? O'qi." Hozir ham aytadilar, "Nima yordam kerak? Bilib turibman, mashina xohlayapsan, olamiz senga mashina." Bunday bilib turibman nimalarni o'ylayotganing, hammasi yaxshimi? Men borman, bilasizmi? Men kuchliman deyman, chunki meni otam borlar. Haligacha otamga suyanaman. Shuning uchun men bu qizga ma'lum ma'noda achindim. Suyanadigan erkak yo'q bo'lganiga hayotida. Otalarning ahamiyati juda ham katta. Shuning uchun otalar aytadiku, "Qizim yaxshi, ishdan kelganimda adajon deb kutib oladi. O'g'il bolasi pul bering deb aytadi." deyishadiku, baribir qizlar boshqacha otalar uchun. Otalar sog' bo'lsin. Bizda yana bir narsada me'yor bo'lish kerak-da. Erkalatishda ham, qattiqqo'llikda ham hamma narsada me'yor bo'lsa, hamma narsa o'rnida bo'ladi. Mani 5 ta qizim bor. 5 ta qizim, men ularni do'stimdek qabul qilaman, lekin ular mendan qo'rqmaydi. Hurmat qilishadi. Ularga bir nimani aytsam, ana o'sha men borligimdami, yo'qligimdami, ular uchun qonun bo'lib qolgan. Yoshliklarida aytganman, svet yonganda uyga kirish kerak. Chiroq yonganda hali tashqa nimasida. Ana o'sha bo'yicha haligacha eslarda turibdi. Chiroq yonganda qorong'ida ko'chaga chiqish kerak emas ekan. Mana shunisida bo'lgan. Men haligi nima qilishadi? Do'st bo'lish kerak-da. Men
kattalar do'st deb bilish kerak, kichkinalar hurmat qilish kerak, kattaligini sezish kerak. Bizda haligi odatimiz bor, mentalitetimizda 60 yoshga kirsa ham baribir ota-ona uchun bola degan gap bor-da. Biz bolani devorga urma, boshingni urmagin deb harakat qilamizda, o'shani qaytarishga harakat qilamizda. Lekin o'shanga urgisi kelayotgan bo'lsa, sekin urib ko'rchi deyish kerak. Urib ko'rsin, boshiga lat yesa, keyin biz yo'ligimizda urmaydi-da, qo'liga pichoq berish kerak yosh bolani. Men balki noto'g'ridir, lekin gugurtdan beraman yonimda. Mani yonimda ishlatgan uni. Men yo'qligimda yashirib, buni pichoq ishlatsa yoki gugurt ishlatsa, u fojiaga olib kelishi mumkin. To'g'ri, to'g'ri. Mana shunga hamma narsaga qancha 40 yoshida qo'liga pichoq bersak, o'sha deb 40 qadida 40 qadigan bo'lsa. Undan ko'ra boshlanishda 40 ish kerak. Keyingisida qolsin. Salomat bo'ling. Pichoq berish, gugurt berish haqidagi gaplardan so'ng biz reklamaga beramiz. Albatta, pichoq va gugurtni reklama qilmaymiz, lekin foydali mahsulotlar bor. Marhamat. Muzoka munozaralarda davom etamiz. Bizda yana bir audio murojaat bor. Agar rejissyorlarimiz tayyor bo'lsa, qo'yib berishlarini iltimos qilamiz va biz yangi o'sha mavzuning yangi qirralarini kashf etamiz. Marhamat. Marhamat. Bugun yaxshi mavzuni olib chiqibsizlar. Mening yoshim 18 da. Biz ham onam bilan ko'p urushib qolamiz. Ular meni har qadamda ayib topuradilar. Kinishim yo'qman, telefonimni tinmay tekshiradi. Yaqin o'rtoqlarim yomonlaydilar. Ular bilan aloqam uzishimni talab qiladilar. Xo'p deb chidashga harakat qilaman, lekin baribir jahl qoraman. Gap qaytaraman. Keyin menga boshqalarni premier qilib ko'rsatishlar umuman yoqmaydi. Doim shunaqa. Qarani qizim naqibdi, munaqibdi deb birovlarni maqtib yuradilar. Mani boshqalar bilan solishtirsalar nervim o'ynab ketadi. Nima qilsam bo'ladi bu holatda? Maslahat beringlar. Rahmat kattakon ovozli murojaati uchun. Endi psixologimizga murojaat qilmoqchiman. O'zi bilamiz, psixolog bo'lmasak hamda bolalar taqqoslashni juda ham yomon ko'rishadi. Taqqoslash bu eng xato narsa hisoblanadi. Taqqoslandimi bo'ldi, u insonni xohishlari, u insonni qarayotgan nazari toptaldi. Balki taqqoslash bilan taqqoslashning farqi bo'lishi kerakdir. Albatta, kimgadir motivatsiya beradi. Berishda bo'ladi, bo'ldi. O'zi kerakmi taqqoslash? Yoki u tarbiyadan olib tashlash kerakmi bu narsani? Taqqoslash uni shaxsini hurmat qilgan holda, uni berayotgan fikrlarini ustun qilgan holda, ya'ni misol uchun ona boshqa yo'lni xohlayapti, farzandi bu yo'lni xohlayaptimi, uni sen bu yo'ldan ketishing kerak, falonchi bu yo'ldan ketdi, baxtli bo'ldi, lekin sen bu yerdan ketyapsan deb turib, uni fikrini oyoq osti qilmagan holda, seni tanlagan yo'ling men uchun ham muhim, menga ham yoqyapti, sen har doim to'g'ri yo'lda ketasan, lekin ke bolam bu tarafni ham o'ylab ko'rgin, buni ham ko'rib oqqin degan holda uni hurmat qilib turib, o'zini fikrini sekin bildirish kerak, singdirish kerak bo'ladi. Shunaqa. Endi hozir mana ovozli murojaatga nima deysiz? Marhamat. Ya'ni bu qizimizga maslahatim ona bilan do'st bo'lsinlar. Ona hech qachon yomon bo'lsin deb tarbiyalamaydi bolasini. O'rtoqlar noto'g'ri maslahat berib qo'yishi mumkin. Va natijada har qanaqa holat ro'y beradi. Ya'ni bitta narsani yana yaqindagi holat ona qizini boshqa qo'shnilari bilan solishtirgan. Ana palonchining qizi o'qishga kirdi. Ana palonchining qizi pul ishlab kelyapti. Sani qara degandan keyin qiz, ya'ni o'zini osib qo'ygan. Hozir yana bitta narsa. Gapni ko'tara olmagan, to'g'rimi? Ko'tara olmagan. Hech qachon bolani kimlar bilandir solishtirish kerak emas. Uni bolaligidan poydevorini qo'ya bilish kerak. Uni qiziqishlari, maqsadi bilan qiziqish kerak. O'sha bo'yicha yo'naltirish kerak to'garaklarga, nima ishga, o'qishga jalb qilish kerak. Masalan, solishtirish bor-ku. Mana bu qo'shnimizning qizi qari ovqatlanadi, sen ovqat yemayapsan deydi. Shunaqa narsalarda balki solishtirish kerakdir. U ovqatlanishi kerak, unga vitamin kerak. Nozim Pavoxida va jurnalist ayolimizni bilamiz. 10 yil oldin bir gap aytgandilar, hech esimdan chiqmaydi. Farzandlari bor, Behruzbek juda ham aqlli, juda ham yaxshi bo'ldi. Nuqul qo'shni yigit bilan solishtirar ekanlar-da, ana bola bunaqa, bu bola bunaqa. O'sha bola bilan do'stmas ekan Behruzbek, lekin aytarkanki, ona shu bola shunaqa yomon ko'raman degan gaplarni aytarkanki, ona o'zi bilmagan holda o'sha bolaga mana aytyaptilar, nima uchun pul topib kelmayapsan, nima uchun o'qishga kirmayapsan? Kechirasiz,
pul topish uchun siz hunar o'rgatib qo'yibsizmi, aziz ona? O'qishga kirish uchun repetitorga olib borib qo'yibsizmi o'z farzandingizni? Biz har doim bilasizmi, muzliklarning cho'qqisini ko'ramiz-da, suv ostidagi chiqib kelayotgan muzlarni, mehnatni, mashaqqatlarni ko'rmaymiz-da. Shuning uchun kimlar bilandir taqqoslayotganini men o'ylaymanki, shu ona, shu farzandi uchun ma'lum bir sharoitlarni yaratib berganmikan degan fikr o'tadi xayolimdan. Va men hozir o'zim qanchalar to'g'ri tarbiya qilyapman bilmadim, u qizimga bir gapni aytaman. Qizim, menga yolg'on gapirmasang bo'ldi. Qolgan hamma fikringni eshitaman. Hamma gapingni qabul qilaman. Mana shu dugonasidan maslahat so'ragandan ko'ra, o'sha jinnicha gapini menga aytsin. Mendan so'rasin. Dugonasi ham u bilan baravarku nimani o'rgatadi? Shuning uchun aytaman. G'alati gaplaring bo'lsa ham aniqa mantiqqa to'g'ri kelmaydigan, balki uyat onaga aytish mumkin bo'lmagan gaplarni men ko'taraman, men eshitaman. Bir narsani kechirmayman. Yolg'onni deyman. Yolg'on gapirmasang, hammasini chidab turaman bir xillarda ajoyib gaplarini-da va o'shundan kelib chiqqan holda javob berishga harakat qilaman. Do'st, mana do'st. Bilasizmi? Do'st degani bu o'sha insonni qalbiga onaga aytgan bo'lam. Siz qanaqa bo'lgansiz yoshligingizda? Siz shunaqa g'alati fikrlamaganmisiz? Kimnidir yoqtirib qolmaganmisiz? Hammada bo'lgan-ku. Ona birinchi o'rinda o'zini o'sha paytligini eslash kerak. Eslagandan keyin o'sha vujudiga kirib, jajigina qalbini tinglash kerak. Bu insonchi-ku. Bu Allohim menga omonat qilib berdi bu insonchani. Men o'zimcha tug'ib olmadim. Bu meni qulim emas, bu meni olmacham emas, yoki qandaydir rasm chizilgan rasm surat emas bu. Men yaratib qo'ygan. Ona yaratuvchi emas. Umumiy olib qaraydigan bo'lsak. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, o'sha qalbchasini tushunish kerak ona. Kimlarni taqqoslashdan oldin o'sha taqqoslangan farzand ota-onasi nima qilgan? Nima shart-sharoitlarni yaratib bergan? Shularni aytish kerak. Rahmat, rahmat Feruzaxon, sog' bo'ling. Go'zal opa, onaga ham taqqos qo'yasiz-da, lekin farzandi o'zida ham bo'lish kerak-da. Yana bitta narsa, bugungi kunda bizga onalarni, onalar o'zi kamroq kitob o'qiyapti, ko'proq serial ko'ryapti. Ko'proq o'sha televizordagi o'sha janjallarni, intrigalarni ko'rib vaqtini shunga o'tkazishyapti. Juda ham to'g'ri. Agar eng avvalambor biz onalarni, onalar o'zimizni tarbiyalashimiz kerak-da, bolaga dakki bergandan ko'ra. O'sha bola oq qog'oz deyiladi. Nimani yozsang, nimani chizsang, xuddi shu paydo bo'ladi. Endi qarang-da, bola tarbiyasida bittagina hozir onaga mas'uliyat tashalyapti-da. O'sha menimcha ona mehr berish kerak, onada mehr farzand uchun bir taraflama yondoshilyapti deb o'ylayman. Yana o'sha savol, ota qani? Ota qani va mayli ota bo'lsin bo'lmasin, lekin baribir muhit degan narsa bor-da. Mana tipratikon ham o'zini bolasini yumshog'im deydi. Nima bo'lgan taqdirda ham nima deydi, farzandi yomon yo'lda bo'lsin, men buvisiniki tashab ketdim, men boshqa turmushga chiqib ketdim, baribir ona uni qalbida turadi. Lekin faqatgina ona yomon, otam yomon degan narsalar bu atrofdan o'sha farzandga keladigan ta'sirlar hisoblanadi. Baribir o'sha buvilar bo'ladimi, amakilar bo'ladimi, qo'ni-qo'shni bo'ladimi? Ye, ota-onang seni tashab ketdimi? Ota-onang senga mehr bermadi. Bu narsacha yig'iladi. Hamma narsa o'z-o'zidan bo'lmaydi, deb. Yig'ilar-yig'ilar portlaydi. Misolchi, o'sha ona tashab ketdi bolasini. Bo'ldi, u yomon deb muhokama qilyapmiz hozir. Balkim u ona ham nimagadir majbur bo'lgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Keyin ajrashgan ayollar haqida gapirdik. Ajrashish bu, bilasizlarmi, bir oson narsa emas-da. Mana qabulimga yozilib murojaat qilib kelishadi-da. Ajrashish uchun bir oy yashaydimi, 10 yil yashaydimi, 15 yil yashaydimi, bitta bolasi bo'ladimi, 10 ta bolasi bo'ladimi? Oson hisoblanmaydi. Baribir o'sha ajrashayotgan onani qalbida bir kimtik, bir qanaqadir portlash bilan shu farzandlarini, oilasini, bir qushi inini buzish bo'ladi-ku. Ana o'shunaqa qilib buzgandek ona o'zini aybdor his qiladi birinchi navbatda. Mana hozir opamizni aytdilar. Hamma ham emas, hamma ayol ham emas. Hamma ham emas, no aksariyat 80% ayollar baribir bolamdirkanda, men alkash bo'ladimi, g'ar bo'ladimi, iflos bo'ladimi? Lekin men shunaqa jarayonni ko'rdim, o'sha ajrashib kelgan ayol bolasidan alamini olib devorga qarab otgan. 20% bo'lishi mumkin. Jarayonni ham ko'rdik o'sha jurnalistik faoliyatda, ko'rib hayron qoldim. Jahl ustida chaqaloqni devorga qarab otgan ayol. Yo, 20% qismi. Men aytmoqchimanki, yo'q, hamma narsani
ayollarga bog'laymiz. Bugungi kunda yosh avlodda baribir ona tarbiyalaydi. Lekin ota qayoqda turgan ayollar nosog'lom bo'lishi. Onalar javobgardi. Men bilmayman boshqa narsani-yu, lekin men shuni tushunib yetaman. O'zim ham 3ta qizim bor. Mana hozir katta qizim 18 yoshda. Aynan institutga kirish tayyorgarlik kechalari bilan o'qiyapti. Salga yig'lavoradigan bo'l, ha, nobodo kirolmay qolsam, oy menga xafa bo'lmaysizlarmi? Chunki 3 yildan beri repetitorga qatnaymiz. 3 yildan beri. Endi shu bilan baravar men hali yig'lavo, xafa bo'lmayman. Qo'yib peshaningda bo'ladi. Qo'llab-quvvatlayapsiz. Lekin o'sha mas'uliyat his qilyapti-da, his qilyapti. Hozir mana 2-chi audiodagi qizni gapini ki, mayli u bo'lmasa boshqa narsa, bir yo'lni ko'rsatar. Bir narsada go'zalib shu savolingiz aynan sizga bermoqchiman. Mana hozir yosh ovozlardan bilinib turibdi. Hali yoshlar, o'smir yoshidalar meni nazarimda. Onalardan shikoyat qilyaptilar. O'z buni o'zi qanchalik to'g'ri o'zi bu narsa? Birovlarga. Mana 3ta farzandingiz bor, 3ta qizingiz bor. Sizda ham shunaqa sizni nima deydi bu qavatgan muomalangizga qilayotgan ishlaringizga nisbatan shikoyatlar bo'ladimi va bu va buni siz qanday qabul qilasiz? Yo, to'g'ri, men haqiqatda qizlarim bilan gaplashaman-da. Har bittasi bilan individual shug'ullanaman. Ya'ni bittasi mendan arazlayaptimi, lekin bildiradi shuni. Bola hech qachon ina shundoq bilaman, ko'zini olib qochishidan, ichkarida yig'lab o'tirishidan, mendan o'zini olib qochishidan bilaman. Gapirmaydi. Gapirmaganda ham uyaladi shatillatib yuzimga gapirishga, lekin shunda sezaman o'zini olib qochishidan. Yana bitta taktikam bor, shu sekin olib chiqib ketaman, yur aylanib kelamiz. Aylanib kelamiz deb magazinga borib, unga zakolkami, kiyimmi olib beraman, chiroyli kafega borib nima yeying? O'tirib gaplashaman u bilan. Keyin u yoriladi. Siz menga vaqt ajrata olmayapsiz. Ko'p ishingiz, ko'p ishda bo'lasiz. Men siz uyda bo'lishingizni xohlayman. Ana bolani qadardi. Men maktabdan kelganimda siz meni kutib olishingizni xohlayman. Qarang, axir hammamiz uyimizga kirib kelgandan keyin onamiz qani deb so'raymiz, to'g'rimi? Odat hammamizdagi. Men siz kutib olishingizni, menga siz ovqat suzib berishingizni xohlayman. Men opam emas deyapti-da, demak, unga men kerakman. Albatta. Unga ota ham, uni hech kim bosa olmaydi. Albatta, siz men maktabdan olishingizni, boshqa onalar deydi, bolasini maktabdan olib ketadi, nega siz meni olib ketgan? Opam boryapti, adam yo'q, siz keling deydi. Demak, uni nimasiga men yetishmayman. Bundan o'sha har bitta bolani o'zini talab qiladigan mehri bor ekan-da. Biz u duomiz, bu duomiz, lekin eng birinchi navbatda onalar bizni o'zimizdan tarbiyalashimiz. Men sekin-sekin o'sha ishimni qisqartirishga, o'sha bolamga ko'proq mehr berishga harakat qilyapman. O'zim ertalab jo'natyapman. Demak, shu narsani sezyaptilarmi? Shuncha. Sezadi, keladi, darroq quchoqlaydi. Demak, bu o'sha 10 yoshdan buyog'iga o'smir paytga o'tyapti, men bunga kerakman. Ko'proq gaplashing. Men 18 yoshga ham kerakman. Hammaliga kerak, necha yoshda bo'lishsin. Ona har doim, Madina, qarang, men bu yerda aytayotganim muhitni ta'siri deganim, har bitta ona baribir onada, mana siz farzandingizga mehr ajratdingiz, farzandingizni xohishi bilan ishingiz, soatlaringizni kamaytirdingiz, to'g'rimi? Har bitta ona mana hozir bitta ajrashmaganlar, hozir ko'p asosan ajrashuvga qaratilyapti. Ajrashganlarni farzandlari qiynoqlarga qoladi, mehrsiz qoladi, yo'q. Ajrashmagan holmasiz, ajrashmagansiz, o'zingiz taqdiringiz aytyapsiz. Ajrashmagan bir oilada, mustahkam, baxtli oilada yashayotgan bir onaxon keldilar. Hozir qizlari 24 yosh bo'pti. Ular ham siz aytgandek, qizlari boshida travma bilan tug'ilgan ekanlar-da, nevropatologga muhtoj bo'lgan ekan. 4 yosh, 5 yoshgacha kechasi uxlamagan ekan. Ona qanaqa boqqa, o'zingiz bilasiz-da, uyquni uyqu demaydi, kunduz kuni qaynana qaynada juda ham qattiq qo'l bo'lgan ekan. Boling yig'laydimi, yig'lamaydimi, bizani ishimiz yo'q, sen bizga issiq ovqatimizni qilishing kerak degan. Onalari kelib shunaqa yig'lavatdilar, ona men deyaptilar, men farzandimga qaramaganman menmi? Nima uchun? Hozir qizlari nima? Nima deyapti ekan? Tarbiyada, tarbiyada qizlari hozirgi kunda juda ham stress holatda, ikkita institutni o'qitdilar. Ishlaganman deyaptilar. Qaynaqa-qaynatamdan ortib ishlab farzandimni kontraktini to'ladim deyaptilar. Endi u qizimizni hozir bir yigit yaxshi ko'rib qolgan. U yigit turmushdan ajragan bo'lgan. Bu ona bu qizni juda ham qiyinchiliklar bilan katta qilganlar, o'zlaridan o'tgan, o'zlari bilganlar. Kechalari doktorlarga pullari ketgan, o'qishlarga pul ketqizgan. Endi bu qiz qaysarlik bilan haligi yigitga turmushga berasiz deyapti. Ona qizni onasiga bo'lgan munosabati yomonmi? Qizim onaga bo'lgan munosabati
munosabati yomon, otaga bo'lgan munosabati yomon, shuncha mehr bergan bo'lsa, mehr bermagan emas, menga o'zlarining taqdirlarini aytib berdilar. Afsusli, mehr bermagan deyolmayman bu ayolni. Bilasizmi? Mehrni ortig'i bilan berganlar. Bitta tomonni eshitgansiz-da, menimcha onani o'zini eshitgan. Yo'q, men qizni ham eshitganman. Mana SMS sapshenglari hozir men ko'rsatuvdan oldim, bularga ko'rsatdim. Bilasizmi, ona meni qizimga yordam bering, qizim stress holatda, balkim mana bu o'qishlarga kirgan 2 yil kira olmadi o'qishga dedilar, o'sha vaziyatlarda qanaqadir stressga tushdi, mendan xafa bo'ldi, onasi meni o'qishga kirgiza olmading, ota meni o'qishga kirgiza olmadi, otasi hozir narkomaniya yo'liga kirib ketgan dedilar, shu narsa bunda og'riq bo'ldi, ota ona meni o'qishga kirgiza olmadi dedi, o'shandan keyin bizani yomon ko'rib qoldi, yana bu yigitni yaxshi ko'rib qoldi. Bu yigitga ham bermaymiz degandan keyin bizlarni yana yomon ko'rib qoldi. Na o'qishga kirgiza olasizlar, 2 yil qiynaldim, na meni yaxshi ko'rganimga turmushga berasizlar dedi. Onalari meni topib murojaat qildi. Jon sinim, qizim bilan ozgina gaplashing, ota-onalarning mehrini tushuntiring. Bola o'z-o'zidan katta bo'lmasligi haqida siz tushuncha bering, sizni eshitadi, siz begonasiz. Men gapirsam, "Ha, qilgan ishingni shuncha yillik umringni menga minnat qilasanmi?" eng yomon gap deb gapirdi. Endi shunaqa ona yig'lavotdilar. Ikki kun bo'ldi, biz shug'ullanamiz deb ketdilar. U qizlar ham siz bilan shug'ullanaman dedilar. Moliyaga taqaladi, albatta hamma narsa. Shunda ham qizimiz ona aytdilarki, "Men dedilar, kursingizga yozilish uchun hamma pullarni to'layman, chunki bizda hamma narsa har bitta insonga vaqt ajratiladi-da." Xo'p, xo'p, kelishdik, ona qilaman dedilar. Uyga borganda faqat bu qizimizda bo'ldi. Men ertadan lafros psixolog bilan gaplashaman desa, onalar to'xtab tur qizim, ertadan emas, oyi boshdan suhbatlashasan, oyi boshda menga oylik tushadi desalar, siz meni yana tushunmayapsiz, siz meni aytganimni qilmayapsiz deb. I menga sizga telefon qilsalardi qiz. Dilafruzxon, oyi boshda to'lov qilib beraman, qizim sizga borsin desalar, siz yo'q, hozir to'lab keting demasdingiz-ku. Hopga ursin qizingiz, mana shu ularda ham xijolatchilik, chunki yo'q, bu yerda onada ham bor-da, onada ham bor. Endi qarang, bu yerda qiz SMS yozibordi menga. Lavruza opa, o'qib bering shu SMS-ni. O'qib beraman hozir. Men bilasizmi, hayron qoldim-da bu qizga. Keyin men bog'lana olmadim. Meni ham, hamma onalarini ham hammani blokka tushirib tashabdilar. Men Allohdan xafaman. Meni ota-onamga bergani uchun. Men shunaqa xafa qilib tuproqqa kirgizishdi. Meni ko'nglimni hech qachon ular o'ylashmaydi. Ota-ona ahmoq bo'lsa, farzandiga yomon ekan. Siz men bilan emas, onam bilan shug'ullaning deb onalarning raqamini qoldiribdilar. Konsultatsiya onamga o'tkazing. Men 24 yoshman. 24 yil meni qiynoqladi, katta qilib kelishgan. Mana doktorma doktor olib yurib, meni jinni deyishgan. Men jinni emasman, o'z kuchim bilan institutga kirgan aqlli qizman va o'z hayotimni ham o'zim xohlagan inson bilan bog'la olaman. Lekin meni tushunmaydigan ahmoq ota-onam bor deb yozib qo'yibdilar. Nima deysiz? Murojaat haqida bilasizmi? Biz keyingi qo'shimizda yana alohida to'xtalamiz go'zal opa mavzudan. Va'da beramiz, ayni shu mavzuda bitta alohida ko'rsatamiz. Va qizimizni onalariga bo'ldi, men o'zimni mashina yo'liga tashiyman deb 20 ta dori ichibdilar. Onalari bilasizmi, qon-qon yig'lavotdilar. Men o'qishlarga kirgizib, oq xalatlar kiyib doktor bo'lishini xohlovdim. Ne niyatlar qilgan qizlar juda ham chiroyli. Oldimda yursam qo'ni qo'shni so'rayapti, qizingiz yoshiga yetdi, uzatasizmi deb. Qizimni ahmoqligidan uyalvonman. Mani xatoim 2 yil o'qishga kira olmagan u taqdirdan-ku. Mani xatoim doktorimni doktor olib yurganimmi, travma bilan tug'ilib, uni lechenya qilganimmi. Bu qiz nima uchun meni tushunmayapti? Rahmat fikrlar uchun bizga. Jonli efirdamiz, vaqtlarimiz chegaralangan. Va barcha ko'p, qarashlar ko'p. Barchasiga yechim esa bir dona. U ham bo'lsa murosai madora. Albatta, barcha-barchaga o'z yaqinlari bilan mehrlarini doim berib, almashib turishlarini tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, gap chiqdida ko'rishguncha. Mehribon onajonlar, aslo qizlaringiz bilan o'rtangiz buzilmasin. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Janjal bo'ldi, shunaqa janjal bo'ldi.